G'alati narsa bo'lyapti, o'rtoq komandir. Bizni qurshab olishyapti. Nima? Kim qurshab olyapti? Kitlar, o'rtoq kontr-admiral. Birinchi marta kemadan emas, kemaga qarab. 210 metr chuqurlikka tushamiz. 210 metr chuqurlikka tushyapmiz. Burni 10% pastga. Burni 10 foizga pastga. Turbina oldinga 50. Turbina oldinga 50. Baliqdan qo'rqmayman. Kitlar suv temizuvchi, o'rtoq kontr-admiral. Orqa qanotga zarba tegdi. Turbina oldinga 150. Turbina oldinga 150. Gidrolokatorni yoq. Jonivorlar undan qo'rqadi. Ko'rsatib qo'y. Ular uchun xavfli. Greenpeace yopilsa, suv temizuvchilarni boqib yurasiz. Kitlar qo'rqib ketganga o'xshashadi.